Assalomu alaykum, sizlar bilan Havo TV kanali. Hozirgi kelgan tezkor xabarlarimizga ko'ra, Samarqandda 3 avtomobil ishtirokidagi YTH oqibatida 1 kishi halok bo'libdi. Xabarning qisqacha tafsilotiga o'tamiz. 3 avtomobil ishtirokidagi YTH oqibatida 1 kishi halok bo'ldi. 16 mart kuni Samarqand shahrining Panjikent ko'chasida yo'l transport hodisasi yuz berdi. Bu haqida Daryo muxbiri Farhod Nabivotayev xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha, Nexia rusumli taksi mashinasi haydovchisi boshqaruvni yo'qotib, beton to'siq ustidan o'tib ketgan va qarama-qarshi yo'nalish bo'ylab harakatlanib ketayotgan oq Nexiaga urilgan. Oq Nexia'ning ortidan esa Spark rusumli taksi mashinasi kelib urilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, oq Nexia rulida bo'lgan fuqaro u shifokor bo'lib ishlagani aytilmoqda. Voqea joyida halok bo'lgan. Bu videorolikni tayyorlashdan maqsad sizlarni hushyorlikka chaqirib qo'yish. Kimgadir bu videorolik ibratdir, kimgadir shunchaki videorolik. Biz sizlarni hushyorlikka chaqiramiz. O'zingizni asrang, qadrli qadrdonim. Ko'rishguncha omon bo'ling.